Nimaga keldi bu yoqqa o'zi? Chorvoqda maxluq paydo bo'ldi deyishyapti. O'shani tagiga yetgani keldi. Tagiga yetsa yetaveramiz, lekin mana bu maskani nimaga taqib oldingiz? Ha, bu maxfiy topshiriq, maxfiy topshiriq ochiq yuz bilan qilinmaydi. Yorug' yuz bilan qaytishim kerak yoqqa. Ketdik. Operatsiya boshlandi. Mani harakatim. Behruz, nima gap? Charchamasdan yaxshi keldinglarmi? Global kompaniyalar asoschilaridan biri. You are not just a customer. You are our best partner. Nima buni yopishtirding? Bu narsani aytsam, seni yo'q qilishimga to'g'ri keladi. Bo'ldi, bo'ldi, aytma, aytma, bo'pti, ketdik. Yur. Mana bitta oling, bitta. Qiyin, zaharlangan bo'lishi mumkin. A, sen yemoqchisan-ku. Menda immunitet shakllangan. Zaharni qayta ishlab chiqaraman. Hurmatli mehmonlar, iltimos, xotirjamlikni saqlang. Kichik texnik nosozliklar uchun uzr so'raymiz. Iltimos, o'z joylaringizda qoling. Shoshmoqda. Men ularni uyg'otdim. Endi uni hech kim Nima bo'lyapti? Men qo'rqyapman. Vahima qilma, hammasi nazoratim ostida. O'zim ishga kirishaman. Hey, maxluqni topdingmi? Ha, maxluq mana shu avtomobil ekan. Haval H7. Qanaqa ekan bu? Ikki xil versiyada chiqqan ekan. Birinchisi benzinli, bittasi Haval tarixida birinchi marta gibrid versiyasi. Bundan tashqari, dvigatellari benzin variantlisi 2 turbo, gibrid variantlisi 1.5 turbo. Ikkita elektromotori bor ekan. Elektr yurish zaxirasi 110 km, umumiy yurish zaxirasi 1200 km gacha ekan. Narxi 399 million 900 ming so'mdan 479 million 900 ming so'mgacha ekan. Tushundingmi? Da, tushundim. Behruz, nima gap? Ha, shu yerdaman. San yonimda yurmang, hamma tanib qolyapti mani. Men nima aybdor qilyapsan? Bunaqa figura O'zbekistonda faqat bitta, sani любой odam taniydi. H7.